Xitay Siyasi Məsləhət Kengişi organ to'rining xabarda bildirilishicha, Xitay Siyasi Kengishining a'zosi, atalmış Uyghur Avtonom rayonluq Siyasi Kengishining raisi Qorjaq amaldor Nurlan Abilmajin 17 may içilgan Siyasi Kengish partiya guruhi kengaytirilgan yig'inda atalmış Junxo millati o'rtaq gavdasi engini mustahkamlashni asos liniya qilib, Sharqi Turkistonda islom dinini xitoylashtirishga turtki bo'lish kerakligini, islom dinini xitoylashtirish iqtidori va saviyasini kuchaytirganligini, atalmış Şinjanni madaniyat orqali oziqlantirish qurilmasini davomli ijro qilib, Xitoyning an'anaviy madaniyatini avj oldirganligini ta'kidlagan. Kanada hökuməti dövlət bexatarligini gözdə tutub, G5 to'ri sistemasida Xitoyning Huawei va Zhongxi shirkatlarining mahsulotlari va mulozimatini ishlatishni cheklash haqida rasmiy qaror ma'qulladi. Qarorga asosan mazkur shirkatning mulozimatlari 2022 yilning oxirigacha to'xtatilgan, 2027 yilgacha butunlay siqib chiqarilgan. Ma'lum bo'lishicha, hozirgacha Amerika, Avstraliya, Angliya, Yangi Zelandiya, Yaponiya va Shvetsiya qatorliq davlatlar G5 to'rida Huawei texnikasini ishlatishni cheklagan. Amerikaning dağlıq gazetlarining biri bo'lgan Valkosi gazeti Xitoy Kompartiyasining G'arbga Kreml sarayga yurgizgan jazosiga qarshi turishni oldin olish tadbirlari sifatida partiya amaldorlarining chet elda uy-mulk va pay chekini sotib olishini cheklaganligini o'tirib qo'ydi. Xabar qilinishicha, Xitoy Kompartiyasi e'lon qilgan uqtirishda doiralarning jo'risi yoki bolalarning bevosita yoki vositalik holda chet elda uy-mulkka ega bo'lishi cheklangan. Amerika prezidenti Joe Biden Osiyo ziyaratining birinchi bekatida Koreyaning poytaxti Seulda 11 kun ilgari vazifaga o'tirgan Koreya prezidenti Yoon Suk Yeol bilan uchrashishdan keyin birlashma axborot e'lon qilish yig'ini ochdi. Ikki rahbar Pyongyangni to'sish va Shimoliy Koreyaning kunsari kuchayotgan yadro va boshqarilgan bomba tahdidiga taqobil turish uchun texnik ko'p Amerika qurollarini o'rinlashtirishga qo'shildi. Biden Hind Tinch okean rayonining erkin va ochiq holatini saqlab qolish uchun Amerika bilan Koreyaning 1950 yildan 1953 yillardagi Koreya urushidan boshlangan ittifoqdoshligini texnik taraqqiy qildirish kerakligini ta'kidladi. Xitoy hukumati Braziliya, Rossiya, Hindiston, Xitoy va Janubiy Afrikadan tarkib topgan kesak oltin davlatlarini yangi a'zolar bilan kengaytirishni talab qildi. E'lonlanishicha, sinliq o'tkazilgan tashqi ishlar ministrlari uchrashuvidan keyin e'lon qilgan bayonotida navbatchi raislik vazifasini o'tayotgan Beijingning taklifini boshqa davlatlarning ma'qullaganligi xabar qilindi. Yaponiya bosh ministri Kishida Fumio Kyoto shahrida muxbirlar bilan suhbatlashganda Xitoyning Sharqiy dengizda yakka tarafli gaz maydoni burg'ulash faoliyati bilan shug'ullanganligini bayon qilib mundaq dedi. Maxsus iqtisodiy rayon va cho'ng quruqliq chegarasi bekitilmagan ahvol ostida tek tarafli holda gaz burg'ulash faoliyati elib berishni qabul qilg'ili bo'lmaydi. Yaponiya tashqi ishlar ministrligining bayonotida Sharqiy dengizda bir taraflama burg'ulash faoliyatining ikki davlatning dengiz chegarasi deb qaralgan liniyaga yaqin joyda bayqalganligi xabar qilindi. Rossiya tashqi ishlar ministrligi Amerika prezidenti Joe Biden va tashqi ishlar ministri Antony Blinken qatorliq 963 Amerika fuqarosining bu davlatga kirishining cheklanganligini e'lon qildi. Ministrlikning rasmiy to'ri betida yozma bayonot e'lon qilinib, Amerika Qo'shma Shtatlarining Rossiyaga qarshi turish jazosiga taqobil turish doirasida Rossiyaga kirishni mangulik cheklagan Amerika fuqarolarining tizimligi e'lon qilindi.